Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz ta'lim va ishlab chiqarish o'rtasidagi aloqalarni amalga oshirish. Demak, bugungi mavzuyimiz o'tgan mavzuimiz bilan uzviy bog'liqlikda asosan ijtimoiy hamkorlik aloqalari bilan bog'liq. Demak, rejada ikkita savolni ko'rib chiqamiz. Birinchi savol, korxona va ta'lim muassasalarining yangi turdagi hamkorlik shakllari. Ikkinchi savol, ijtimoiy hamkorlar bilan ikki yoqlama, uch yoqlama shartnomalarini tuzish haqida ma'lumot olamiz. Foydalanilgan adabiyotlar berilyapti. Demak, bu manbalar ham elektron, ham kitob variantida sizga tavsiya etilgan manbalar hisoblanadi. Demak, ta'lim va ishlab chiqarish o'rtasidagi ijtimoiy hamkorlikni tashkil etishning ichki omillari jumlasiga to'g'ridan-to'g'ri ta'lim muassasasining o'ziga, uning ta'lim xizmatlari bozorida o'zining yangi mavqeini anglab yetishga va qabul qilishiga bog'liq. Kasb-hunar ta'limi rivojining mehnat bozori talablarini qondirishga qaratilgan yangi paradigmasini qabul qilishga İki yoklama ve ko'p yoklama aloqalarini yo'lga qo'yish ijtimoiy hamkorlikning tashkiliy tuzilmalarini shakllantirish jarayonida faol ishtirok etishga tayyor ekanligiga bog'liq. Ish beruvchilar bilan ishni rejalashtirishda faqat korxonaning mulkchilik shaklini, uning mehnat bozoridagi o'rnini emas, balki mazkur korxona ishlayotgan iqtisodiyot sektorining o'zini ham rivojlanish istiqbollarini hisobga olish maqsadga muvofiqdir. Ta'lim boshqaruvi davlat organlari standartlar ishlab chiqish orqali kasb-hunar ta'limini rivojlantirish siyosatini belgilab beradi. Bu esa o'quv muassasasi rioya qilishi lozim bo'lgan qoida hamda me'yorlarni aniqlab beradi. Davlatning kasb-hunar kollejlari oldiga qo'yadigan asosiy talabi bu standartni bajarish va bu ta'lim xizmatlari sifatini ta'minlashdan iboratdir. Hamkorlikning tashkiliy shakllari, demak, hamkorlikning tashkiliy shakllari bandlik xizmati bilan hamkorlikning ijobiy tajribasi, mehnat bozorini birgalikda o'rganish va tahlil qilish, korxonalarning ehtiyojlarini taxmin qilish hamda ishsizlarni qayta tayyorlash bo'yicha ta'lim muassasalarining bazalaridan foydalanishdan iborat ekan. Demak, bu shaklda asosan aynan ta'lim jarayonini, ya'ni kasb-hunar ta'limini bandlik xizmati bilan o'zaro aloqasi ko'rib chiqiladi va albatta aynan mana shu kasb-hunar kollejini bitirgan, ishga joylashamagan ishsizlarni muammosi o'rganilib chiqiladi va albatta ta'lim muassasalaridagi bazadan foydalangan holda mehnat bozori qaytadan o'rganilib, tahlil qilinib chiqilishi ko'zda tutiladi. Ishlab chiqarishdagi asosiy muammolar kasb-hunar ta'limi sohasida ijtimoiy hamkorlikning rivojlanishiga xalaqit berayotgan yoki uning rivojlanishiga xizmat qilmaydigan muammolarni ham shartli ravishda ikkita guruhga bo'lib o'rganamiz. Birinchi guruh bu tashqi sharoit bilan bog'liq bo'lgan muammolar. Ikkinchi guruh esa aynan ta'lim ichki muammolar, ya'ni ta'lim muassasasiga tegishli bo'lgan ichki muammolarni ko'rib chiqamiz. Demak, ijtimoiy hamkorlikdagi asosiy muammolar birinchi guruhi tashqi muhit bilan, ya'ni o'sha ishlab chiqarish bilan bog'liq bo'lgan asosiy muammolar bo'lib hisoblanadi. Demak, bu yerda tashqi omillarning ta'siri natijasida vujudga keladi va ulardan ta'lim muassasasi uchun belgilovchi ahamiyatga ega omil, ya'ni kasb-hunar ta'limi sohasida davlat tomonidan milliy va mintaqaviy darajada o'tkazilayotgan siyosatdir. Tashqi omillarning obyektiv ta'siri albatta obyektiv bo'lib hisoblanadi. Ta'lim muassasalari tomonidan tartibga soluvchi ta'siriga juda ham kam bo'ysunishi, ya'ni ma'lum bir
o'sha talablarga javob bera olmaganligimiz uchun ijtimoiy ishlab chiqarishdagi ijtimoiy omillarni nazarda tutgan holda, demak, o'sha talablarni bajarilmaganligi uchun o'sha shartnomalarni yo'lda yarim yo'lda qolib ketdi, bajarilmasdan yarim yo'lda qolib ketganligi ko'rib turiladi. Demak, ijtimoiy hamkorlikdagi muammolar aynan ijtimoiy hamkorlikni tashkil etishning ichki omillari jumlasiga to'g'ridan to'g'ri ta'lim muassasasining o'ziga bog'liq bo'lyapti. Demak, uning xizmatlari bozorida o'zining yangi mavqeini anglab olishga, qabul qilishga, eng avvalo kasb-hunar ta'limi rivojining mehnat bozori talablarini qondirishga qaratilgan yangi paradigmasini qabul qilishga, ikki yoqlama, ko'p yoqlama aloqalarni yo'lga qo'yish, ijtimoiy hamkorlikning tashkiliy tuzilmalarini shakllantirish jarayonida faol ishtirok etishga tayyor ekanligiga ham bog'liq bo'ladi. Ijtimoiy hamkorlikning quyidagi belgilari yoki asosiy turlari mavjud. Demak, ijtimoiy hamkorlar birinchi turi bu ish beruvchilar bo'lib hisoblanadi. Hozir aytganimizdek, o'sha milliy modeldagi ishlab chiqarish, ya'ni ish beruvchilar bilan birinchi hamkorlik tuzilishi maqsadga muvofiq deb ataladi. Va albatta, xodimlarning birlashmalari, kasaba uyushmalar, jamoat tashkilotlari bilan shartnoma, ya'ni uch yoqlama shartnoma deydigan bo'lsak, albatta mana shu larni nazarda tutgan holda, ya'ni davlat boshqaruv organlari, jumladan bandlik xizmati orqali, ya'ni uch yoqlama shartnomalar tuzilib, hamkorlik o'rnatilishi ko'zda tutiladi. Albatta, an'anaviy ravishda ish beruvchilar har doim kasb-hunar kollejining asosiy hamkori sifatida ko'rib chiqiladi. Chunki ular o'quv muassasasi mahsulotining asosiy iste'molchilari hisoblanadi va ta'lim muassasasining rivojlanish istiqboli ko'p jihatdan ana shu ish beruvchilarga yoki ishlab chiqarishni rivojlanishiga bog'liq deb topiladi. Ta'lim boshqaruvi davlat organlari standartlar ishlab chiqish orqali kasb-hunar ta'limini rivojlantirish siyosatini belgilaydi va o'quv muassasasi rioya qilishi lozim bo'lgan qoida hamda me'yorlarni aniqlaydi. Davlatning kasb-hunar kollejlari oldiga qo'yadigan asosiy talabi bu standartni bajarishi va ta'lim xizmatlari sifatini ta'minlashdan iborat bo'ladi. Ta'lim muassasalari bilan bandlik xizmati mahalliy hokimiyat organlari o'rtasida mavjud bo'lgan ularning yangi sharoitlarda ta'lim muassasalari ishining ishonchini yo'qolishiga, kasb-hunar ta'limi tizimining obro'yini tushib ketishiga asoslangan ziddiyatlar kasb-hunar ta'limining bundan keyingi taraqqiyoti ko'p jihatdan ularga bog'liq bo'lgan eng oddiy hamkorlar o'rtasida muloqotning yo'qligidan dalolat beradi. Hamkorlikning tashkiliy shakllari ijtimoiy sheriklar bilan o'zaro birgalikda faoliyat ko'rsatishning ancha yuqori darajasi deb hisoblanadi. Ular o'rta maxsus vakolatlarga ega bo'lgan hujjatlarda va belgilangan tartibda tasdiqlanadigan boshqa tartibga soluvchi hujjatlarga asoslanib faoliyat ko'rsatuvchi tashkiliy tuzilmalarni yaratishni taqozo etadi. Odatda bular ta'lim muassasalaridan tashqari ta'limning boshqaruv organlarini, ya'ni bandlik xizmati ish beruvchilar kasaba uyushmalarini o'z ichiga oluvchi kengashlar, ya'ni maslahat kengashlari, kasb-hunar kengashlari, vasiylik kengashlari faoliyatining barcha yo'nalishlarini shartli ravishda ikkita quyidagi yo'nalishlarda guruhlashtirish mumkin. Ya'ni maslahat va vasiylik. Shunga muvofiq ravishda ijtimoiy hamkorlik tashkiliy tuzilmalarining asosiy turlari deb maslahat va vasiylik kengashlarini ko'rsatish mumkin bo'ladi. Demak, bevosita o'sha shartnomalarimizni tuzishda biz uchun ham o'sha yosh mutaxassislarni hayotini, ya'ni o'sha kelajakdagi turmush tarzini